Assalomu alaykum. Xabar UZ sayti, Zafar Qosimov. Birinchi savolim, Toshkent viloyati Bekobod tumanida xos mahalla fuqarolar yig'inidan 1 km uzoqlikda joylashgan chiqindilar tashlash joyida, chiqindilar to'plash joyida yong'in bo'lyapti bir necha kundan beri. Havoga juda quyuq tutun ko'tarilyapti va yaqin atrofdagi aholi yashash punktlarida nafas olish uchun imkoniyat juda kam. Odamlar tunda derazasini yopib uxlayapti. Yosh bolalar bor, kasallar bor, qariyalar bor. Bu borada sizlarda ma'lumot bormi? Bo'lsa qanday chora-tadbir ko'rilyapti? Bu birinchi. Hozir bu masalada inspeksiya rahbari sifatida Sobirov Ulmasovga javob beradilar. Hozir savolga javob berib yuboraylik, mayli. Rahmat. Albatta, sizdan hozir Bekobod bo'yicha yong'in sodir etilayotgani bo'yicha ma'lumotga ega emasdik, lekin chorasi qo'llaniladi, ko'riladi. Hozirda o'zida bu yerda nima qilingani bartaraf etiladi. Har bir holat e'tiborsiz qolinayotgan yo'q. Albatta, mana hozir mana ommaviy axborot vositalariga aytganimdek, bu narsani bizada inspeksiyamiz, masalan, respublika bo'yicha atrof muhit muhofazasi bo'yicha inspeksiyamiz 1,5 ming atrofida bo'lsa, respublikamiz maydoni umumiy chiqadigan bo'lib chiqadigan bo'lsak, 32 ming gektardan to'g'ri keladi. Bu respublika hududini qamrab olishga, uni ko'rilishiga qarab boshqa landshaft tizim tog'li hududda o'zlaringiz bilasiz yaqin. Yana ham ko'p uzoqda ko'ra olmaysiz, qamrab olmay kunlik me'yorga. Lekin imkon darajasida bizda nazorat uchun shu uchun ham ekologik nazoratini, davlat nazorati, idoraviy nazorat, ishlab chiqarish nazorati hamda jamoatchilik nazoratini. Bizda oxirgi paytda huquqbuzarlik o'tgan yilga nisbatan 43.5% oshgan aniqlanish darajasi nima hisobiga? Bizda inspeksiyamiz albatta tinimsiz izlanishlari ishlashi, ishni to'g'ri yo'lga qo'yilganligi, undan keyingi etapga jamoatchiligimizda xabardorligi. Jamoani bu berilayotgan huquqbuzarliklar yuzasidan ham ko'p jamoatchilikdan bizga xabarlar kelib tushyapti. Bizda shu uchun ham ishonch telefonlarimiz, nimalarimizda, Telegramda, Facebookda, ma'lumotlarda o'z o'rnida bartaraf etish uchun choralar ko'rilyapti.